Leksiyemize başlayımız. Vatandaşlarım, devamını başlayımız değil mi? Devamını başlayımız. Bugün Çiğsa 2024 birinci ayının 12. günü. Haftaga cüme vatandaşım. Haftaga cüme. Endi gap kılaylı. Kanalına dikkat kılın vatandaşım. Amerika Cumhurbaşkanı Ministerleri telefonda sözleşti. Gina Raimondo devlet bexatarligi söhbət quruşqı bolmaydı dep görsetdi. Mavzulu xabar birinci ayının 12. gün Amerika avazdan Xitay tili programması elan qılındı vatandaş. Xabar mundaq başlandı. Amerika Qo'shma Shtatlar Savdo Ministeri birinci ayının 11. günü Bayanat Ministerligi bayanat elan qilib mundaq ko'rsatdi. Amerika Savdo Ministerligining ministeri Gina Raimondo Jungo Savdo Ministerligining ministeri Wang Wentao bilan telefonda so'zlashdi. 2024 yili kirish bilan Amerika Jungo ishki davlat yuqori qatlamda uchrashishga boshladi. Adama gap eg'ir gap. Qanday eg'ir gap desa, hozirgi Jungo Amerika munosabati nima degan masala bo'yicha eg'ir gap. Masalan, Liu Jianchao keldi deyli. Harbiy taraf vakillari Amerikaga keldi deyli. Enadan Arlaqdan Wang Yi degan ziyorat qilib qaytib ketdi deyli. Masalan, Los Angelesda ishki davlat rahbarlari prezident Joe Biden bilan Rais Xi Jinping ko'rishdi deyli. Bu hozir Amerika Jungo munosabatidagi yangi o'zgarish deymiz vatandosh. Tünigillerden aytganda 45 yıllık ishki davlat diplomatik munosabat o'rnatganligining 45 yilligini xotirlash kuni. Amerika matbuot yoki Amerika jamiyatiga taalluq tor betlarida bu xotir kunni xotirlash dag'dug'iliq elib berildi deyilmidi. Hatta xotirlash elib berildi degan xabar mi chiqmadi? Men xato ko'rib qolmaganlar bo'lsam, xabar mi chiqmadi? Ishki davlat munosabati yoki diplomatik munosabat o'rnatganligining 45 yilligi to'g'risida Amerikada yuqoriroq bir xotirlash vaziyati yoritilmadi, biroq Beijing'de Wang Yi tashqi ishlar ministeri Jungo'ning New York shahrida diplomatiya komitetining uyushtirishi bilan Jungo'dan yetib kelgan Liu Jianchao New York shahrida bir ishkag'iz yig'inda suhbatda bayon qildi. Undan keyin Rais Xi Jinping musha Arliqda Amerikalik bir do'stiga Ohio shtatidan burun 10 yil, 20 yil burun kelgan vaqt ko'rishib shu yerga tushgan ekan. Şu ayol kishi yozgan xatida ham shundaq, men 50 ming kishilik Amerika o'quvchilarini Jungo'da o'qishga taklif qilaman dedi. Biz bularning hammasi yig'ib kelib turgan nima dedilar leksiyada bu nima xushomadning yangi shakli dedi vatandosh. Demek ani chiqargan xulosamiz nimada? Jungo vaziyatining normalsizligi yoki jiddiylik darajasi. Bugun nima dedi xabarda hozir Jungo jiddiy davolg'ish davri yetib keldi, kirdi. Bir kechada 8 nafar kishini qo'lga oldi dedi. Shunami? Uni deb bo'ldi, keyin dilla ondan Javlijan bu noyta nozik yosh, Javlijan bayonotchi. Qo'lga olindi dedi. Huachinyan nopuzluq bayonotchi. İntizam tekshirish komitetining chaqirig'i bilan suhbatga o'ltirdi. Bu suhbat choy suhbati. Ele saqchilar choy quyib so'roq qilgandek bir suhbat o'tandi. Nim bo'ldi diplomatlarga? Nemish bo'ldi bu bayonotchilarga? Siyosat seninki. Tashqi siyosati sen belgiledin Rais Xi Jinping, biz bayonot qildik. Bizda nima gunoh? Diyelemdi, diyemmemdi. Huachinyan xonim yoki Javlijan epan. Shu gapni diyelemdi, diyemmem. Diyelsa uning karoyati chog'liq, diyemmisimi uning karoyati chog'liq. Chunki Rais Xi Jinpingning qo'li davlatning kuchi bor. Bugün demek Javlijanni qo'lga oldi degan. Anda bugün bu Amerika Qo'shma Shtatlari Savdo ministeri Gina Raimondo shundoq dediki, hozir Jungo og'irdan pagan narsa fan texnika sohasida Jungoning taraqqiyotini chekladi dedi Wang Wentao, Jungo Savdo ministerligining ministeri. Raimondo xonim javob berdiki, biz Jungoning taraqqiyotini cheklamadik. Hergiz fan texnikini chekdiganligimiz bu Amerikaning davlat bexatarligi bilan munosabatlik. Bu sohada, bu masalada biz har qanday bir davlat bilan suhbat qurolmaymiz. Yani devlet bexatarligi meselesida
Biz söhbət quralmayız. Ana bunun için devlet bexatarligi degan yerda anda Raymond xonimning ta'kidlagan bir cümlesi bizning Amerikaning devlet bexatarligi va qimmat qarashlarimizni kapolatga qilamiz. İlg'or texnikani desa qalaymagan Jungo va boshqa yerga eksport qila olmaymiz dedi. Vatandaş. Yanılmazma bu yerda faqat ish qolgan xat. Nima xat desiniz? Devlet bexatarligi ve qimmat qarashining ichida kishilik huquq bor deb faraz qilayli. Biroq bu yerda bir nuqta nima desangiz, dal mushu kunda hozir Amerika ovozida yana mundaq bir parcha maqola e'lon qilindi. Kishilik huquqni kuzatuvchi xalqaro kishilik huquq tashkiloti 2023-yil Osiyoda erkinlikni bostirish keskinlashdi mavzuli xabar e'lon qildi. Birinci ayının 13 günü Amerika. Demek kişilik hukukunu küzetkiçi. Uyghur davasını tüncü qatın başlayan iki halkara teşkilat Amnesty International, ikinci Human Rights Watch, kişilik hukukunu küzetkiçi halkara teşkilat. Uyghur degen mesele dastlabda Amerikada mana iki mesele. İki teşkilatның g'amxo'rligi, rahbarligi, tashkilligi, uyushtirish bilan boshlangan edi vatandosh. Bugun endi Osiyoda erkinlikni bostirish keskinlashdi deyilibdi. Jungoning ismi 2-3 yerda eg'izga ilinibdi. Lekin bu e'tiborsiz boshqa bir nuqtaga munosabatlik holda eg'izga ilinibdi. Kishilik huquqqa munosabatlik eg'izga ilinmabdi. Şanımızma vatandaşım. Demek Asya'da az erkinlikni bastırıyotgan birden-bir devlet Jungo. Lekin kişilik hukuk kuzatkish teşkilatımı bugün Jungo kişilik hukukni bastırıyot. Onun üstüge Uygurlar doğrusu toxtumay. Uygurlarning kişilik hukuk doğrusu toxtumay. Maxsus maqolalarni, xabarlarni e'lon qilib kelayotgan Human Rights bu xalqaro kişilik hukuk teşkilatı bugungi bu dokladida Uyghur degan ismni eg'izga olmabdi. Şandamizman mening ko'nglim biraz g'ash bo'ldi, chunki mening bu tashkilot bilan munosabatim ayni chog'da intayin quyuq edi. Men mush tashkilotlarning rahbarligi ostida ishlagan edim. Amnesty International, Human Rights Watch tashkilotlarining rahbarligi ostida ishlagan edim. Vatandaşım bugun shu mavzuni qo'yibdi. Osiyoda erkinlikni bostirish keskinlashdi. Jungo degan ism bor, lekin kishilik huquqqa munosabatsiz. Bo'libmi Jungo degan ismni elib bo'libmi kishilik huquqqa munosabatsiz bo'lgan ustida Uyg'ur qirg'inchiligi degan gapmi yo'q. Uyg'ur kishilik huquqlari to'g'risida gapmi yo'q. Ko'nglimiz yerim bo'ldi vatandoshim. 11-ayning 14-18-kuni San Fransisko shahridagi suhbat ichki davlat rahbarlari suhbatida Amerika Qo'shma Shtatlari Xalq Jumhuriyati Soqchi ministrligining Adliya instituti degan institutning kishilik huquq bo'yicha embargo qilingan tartiblarni bekor qilib, shuning bilan Jungo Amerika o'rtasidagi kishilik huquq to'g'risida xotima yoki shuning bilan tugashda oxirlashdimi qanday vatandosh? Agar bir adliya institutining embargosini bekor qilgan bo'lsa, kishilik huquqning yana boshqa taraflari bor. Mesela umumiy prinsip deganda bu faqat ayrim bir hodisa, bir embargo, bir ayrim hodisa. Hozir kundan tunji bo'lib esingizda bo'lsa, men 1-ayning 13-kuni Amerika ovozi e'lon qilingan, Xitoy til programmasi e'lon qilingan kishilik huquqni kuzatuvchi xalqaro kishilik huquq tashkilotining yillik doklati desangiz bo'ladi. Bu Osiyodagi erkinlikni bostirish keskinlashdi. Jungoning ismi bor-yu, kishilik huquq degan Rinchuan degan ishga qat yo'q. Uyg'ur degan ism texmi yo'q. Ömer Qanot apandi anglayapsizmi? İcroiya komiteti raisi. Bunu nima deb tushuntirib qo'ysiz? Tushuntirishni xohlamsiz yo'q. Martabangiz ustun odam sizning. Bu ishning, bu hodisaning nima ekanligini tushuntirib qo'ya olamsiz bizga ya? O'zimiz shunday u yerdan kitob o'qib, bu yerda xabar o'qib, o'zimiz tushunib olamdik Ömer Qanot apandi. Bu nima gap?
Amerika'da Xitay, Amerika Cumhuriyeti münasebeti dairesinde kişilik hukuk degan muş söz, rençven degan muş söz Xitay tilida cheklandirma, sözleşiş cheklandirma yoki Amerika Qo'shma Shtatlar hukumati bu masalada Jungo bilan so'zlashib bir tochkaga, bir oxirgi nuqtaga, oxirgi natijaga yetib keldimi? Tushunamidi buni vatandoshlar? Tünigili sözlük İtan Gutman, Kırgızistan 2500 nefer Uygur'un ötküzüpedi, gayip. Ne gitti? Tacikistan, Kırgızistan 4216 nefer Uygur'un ötküzüpedi Xitayga. 87 nefer Uygur gayip. Yok 87 nefer, 87% Kırgızistan'da işlewatkan, oqat qilayotgan Uygur gayip. Kırgızistan 4216 nefer Uygur'unu ötküzüp berdi Xitayga gayip. Ne deymiz? Bularni gayip oldu degan gapni o'zi ölüm degan gap. Bir millet kişilik hukuk üçün kurash qilayotgan bir millet Uygur'un 4216 nefer adamı Kırgız degan devlet bilen Xitay o'ttirisida gayip öldürüldü degan gap. Sen onun ciğerini kestin, öpküsünü elip aldın, böğrüğünü kestin, öldü de o. İtan Gutman muşunun münasebetlik, yani içki organlarının sertişkin münasebetlik de şundan sözüldü o. Ben sizlerge şundan sözüldüm o. Öldü degen gep. Muşundak vaziyet, muşundak ciddilik, muşundak xatar ası turuyotgan bir millet üçün aytkanda Ömer Kanat Efendi Amerika Qo'shma Shtatlar bilan Jungo o'rtasida kishilik huquq degan xatning munosabat doirasidan tushib qilishi bu nimadan derak berdi? Ömer Kanat ijroiya komitetining rahbari, raisi Ömer Kanat Efendi Amerikada siz faoliyat qilyapsizga efendi. Bir doppini beshiga kegizib qo'yib, Mike Gallagherning oldiga diniy e'tiqodimiz deb Kongressga uya kirib chiqadigan soymaqonlarni vakil qilib ko'tarib kirdigan ishlarimiz bor edi-ku, vatan nima? Ömer Kanat Efendi. Qani menga javob bering. Bugun mana Human Rights Watch Xalqaro kishilik huquqni kuzatuvchi kishilik huquq tashkilotining dokladida Uyg'ur degan ism yo'q. Esingizda bo'lsa Ömer Kanat Efendi 1-oyning 12-kuni To'xtinboy Uyg'ur to'g'ri so'zlab kelayotgan kishilik huquq tashkiloti yo'q, kishilik huquq masalasi bo'yicha boshlanmagan. Uyg'urning kishilik huquq masalasi bo'yicha boshlanmagan kishilik huquqni kuzatuvchi xalqaro kishilik huquq tashkiloti Ondan Amnesty International. Bugun nemish Uyg'ur bularning tizimligidan tushib qoldi Ömer Kanat Efendi.